Salom do'stlar, sizlar bilan UzAndroid. Bugun biz sizlarga juda ham qiziqarli va kerakli bo'lgan programmalardan birini ko'rsatib o'tamiz. Ushbu programmani siz bizning veb-saytimiz UzAndroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, ushbu programma juda ham qiziqarli programmalardan biri, sizga har xil kinolardagi effektlarni bajarib beradigan programmalardan biri. Hozir sizlar bilan birgalikda ushbu programmani ko'rib chiqamiz. Xo'sh, programmani ochamiz. Programma ochganimizdan so'ng mana bu yerda har xil effektlar bor. Siz xohlagan birorta, o'zingizga yoqqan birorta bir effektni tanlashingiz kerak bo'ladi. Juda ham chiroyli ko'rinishga keladigan programmalardan biri. Mana hozir ekranda ko'rib turganlaringizdek, mana shunaqa ishlarni bajarib beradigan programmalardan biri. Hozir sizlar bilan birgalikda ushbu programmadan birini ishlatib ko'ramiz. Masalan, mana bu effektni tanlaymiz va bosishimiz kerak bo'ladi. Mana bu yerda effektni ko'rsatib turibdi. Biz o'sha effektni kamerani qayerga, ya'niki bizni ko'rsatib turgan joyini qayerda mana shu effekt chiqishini bu yerdan biz mo'ljallab olishimiz mumkin va pastdagi kamera tugmachasini bosish orqali zaps qilishni boshlaymiz. Mana 3 sekund vaqt berdi. Xo'sh, mana videoga olish boshlandi. Aziz do'stlar, mana ko'rib turganlaringizdek, effekt mana shu joyda paydo bo'ldi. Bemalol foydalanib ko'rishlaringiz mumkin. Juda ham chiroyli effektlari bor, har xil mana ekranda ko'rib turganingizdek. Mana azizlar, ko'rib turganlaringizdek, juda ham chiroyli. Sahna tugmasini bosish orqali biz o'z telefonimizga ushbu effektni saqlab olishimiz mumkin. Bundan tashqari ham juda ko'plab effektlari bor. Mana ekranda ko'rib turganlaringizdek, juda ko'p bunaqa effektlari bor. Bemalol siz ushbu programmani yuklab olib, mana shunaqa effektlardan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, ushbu programmani boya aytganimdek, bizning veb-saytimiz UzAndroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, ko'pchilik tushunmagani sababli programmani qanday qilib yuklash mumkinligini ko'rsatib o'taman. Mana bu videoni tagidagi nuqtachani bosamiz va bu yerda mana skachat programma deb yozilgan o'shani to'g'risidagi yozuv, kuk yozuvini ustiga bosish orqali biz ushbu programmani skachat qilib olishimiz mumkin. Google Chrome ni tanlaymiz bu yerdan yoki boshqa birorta brauzerni tanlab o'sha saytga o'tgandan so'ng bu ushbu saytdan bemalol yuklab olishlarimiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, UzAndroid kanalining videolari sizlarga yoqdi degan umiddamiz. UzAndroid kanalining videolariga like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.